Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan yangi kelgan agentlarni ochib ko'ramiz. Hozir menda 10 ta agent va 902 ta olmosim bor. Mana o'yinchilar, juda ham zo'r o'yinchilar kelgan. Bu yerda men Messi va Ronaldoni olishim kerak. Hech bo'lmasa bittasini. Qani bo'lmasam boshladik. Agarda bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz bitta like va obuna bosish esingizdan chiqib ketmasin. Qani go.